40 kun baliq qornida qolgan Yunus alayhissalom. Yunus alayhissalom qadimgi Assuriya davlatining markazi Ninavo shahrida tug'ilgan. Ninavo ahamiyatga molik tijoriy markaz edi. Aholisi ko'p, tijorat yaxshi bo'lgani bois to'kin yashashardi. Ammo boy va kuchli bo'lish bu xalqni ham haddidan oshirgan. Ular hech shukr nimaligini bilmas, ojizlarga aslo yordam qilishmasdi. Yunus alayhissalomning nasabi Yaqub payg'ambar orqali Ibrohim alayhissalomga taqalardi. U onasining qornidaligida otasi vafot etgandi. Ota-onasi Allohdan o'zlariga o'g'il zurriyot so'rab duolar qilishgandi. Yunus alayhissalom qavmi ichida rostgo'y va yordam beruvchi sifatida tanilgandi. U 30 yoshga to'lganida Ninavo xalqiga payg'ambar qilib yuborildi. Taxta va toshlardan yasalgan butlarga sig'inuvchi odamlarni tavhidga chorlay boshladi. Boshqa xalqlarda bo'lgani kabi Yunus alayhissalomni ham xalqi to'g'ri qabul etmadi. Masxaralab, haqoratlab, aziyatlar berishdi. U zot esa bunga sabr qilib, butlarga sig'inmaslikka da'vat etar, o'zining Alloh tomonidan yuborilgan elchi ekanini aytishdan charchamasdi. Xalqi esa unga borgan sari yomon munosabatda bo'lar. Oralardan bir necha kishigina u zotga ishonib ergashgan edi. Aslida hech kim Yunus alayhissalomning yolg'on gapirganini ko'rmagan edi. Ba'zilar uni tinglab, o'zlarining xato yo'lda ekanini bilganlar butlarga sig'inib, o'zlariga jabr qilganini tushunishgandi. Yunus alayhissalom qavmini 33 yil qanoat bilan Allohga iymon keltirib, yolg'iz unga ibodat qilishga chorladi. Oradan oylar, yillar o'tsa hamki, u zotga iymon keltirgan kishilar soni ko'paymasdi. Odamlarning bu tarzda to'g'ri yo'lni ko'ra olmasligi, aqlini ishlatib o'ylab ham ko'rmasligi Yunus alayhissalomning sabrini tugatgandi. U zot bir kuni xalqi orasidan chiqib ketdi. Alloh taolo Yunus alayhissalomga odamlar orasidan chiqib ketishga shoshilding. Qaytib ularni yana da'vat qil dedi. Yunus alayhissalom yana qavmiga qaytib, ularni tavhidga chorladi. 37 kun bu ishida davom etib, biron natijaga erisha olmagach, odamlarga endi boshingizga keladigan azobni kutib oling. Buning belgisi sifatida avval yuzlaringiz sarg'ayadi dedi. Yana ilohiy amr kelmay turib, xalqdan ajralib chiqib ketdi. Alloh taolo uning jahl qilib, xalqini tark etishini shunday bayon qilgan. Zunnun Yunusni esla. O'shanda u g'azablangan holda o'z qavmidan chiqib ketgan edi. Bas, u bizni o'ziga yer yuzini tor etmas deb gumon qildi. Zulmatlardan turib, sendan o'zga iloh yo'q, o'zing poksan, albatta men zolimlardan bo'ldim deb nido qildi. Yunus alayhissalomning Allohning iznisiz xalqdan uzoqlashib ketishi uni sinovlarga duchor qilgandi. Mingan kemasi suvga cho'ka boshlagani uchun yo'lovchilardan biri suvga tashlanishi, yo'qsa hammalari halok bo'lishi mumkinligi uchun 3 marta qur'a tashlanganda ham u zotga chiqqandi. Bu haqda Qur'oni Karimda shunday deyilgan: o'shanda u to'lgan kemaga qochdi. Bas, qur'a tashlashdi va u mag'lublardan bo'ldi. Yunus alayhissalom dengizga tashlangach, Allohning amri bilan bir baliq kelib, uni yutdi. Baliq ichida zulmat ichra sendan o'zga iloh yo'q, o'zing poksan. Albatta men zolimlardan bo'ldim deb duo qila boshladi. Uning bu tavbalarini Alloh taolo qabul qildi. Bas, uning duosini ijobat qildik. Unga g'amdan najot berdik. Mo'minlarga ana shunday najot berurmiz. Agar u Allohga tasbih aytuvchilardan bo'lmaganida, u baliqning qornida qayta tiriltiradigan kungacha qolib ketar edi. Bir muddatdan keyin baliq uni sohilga chiqarib yuboradi. Bu holat ham Qur'oni Karimda bayon etilgan. Bas, uni bemor holida suvdan chiqarib quruqlikka otdik va uning ustiga soya tashlab turishi uchun qovoq daraxtini o'stirib qo'ydik.
Yunus alayhissalomni tashvishlardan forig' qilgan Alloh taolo uning xalqini ham kechirib iymon ato qildi. Ular iymon keltirdilar. Keyin ularni ma'lum vaqtgacha bahralantirdik. Yunus alayhissalom xalqiga qaytarkan, yo'lda uchragan bir cho'pondan Ninavo shahri aholisining holini so'radi. Cho'pon esa payg'ambarlari Yunus alayhissalom ularga jahl qilib ketib qolgach, Alloh ular boshiga azob bulutlarini yubordi. Bulutlar 3 kecha kunduz turdi. Yuzlari sarg'aygach, ular tavba qilib, pushaymonlik bildirib, iymon keltirish uchun Yunus alayhissalomni izlashdi, lekin topisha olmadi. Alloh ularni kechirib, boshlaridan bulutlarni oldi. Endi ular Yunus alayhissalom qaytib kelib, buyruq va qaytariqlarni o'rgatishini kutishmoqda, dedi. Yunus alayhissalom o'zini tanitib, ularga xabar berishini iltimos qildi. Cho'pon Ninavoga borib bu xabarni yetkazdi. Avvaliga bu gapga ishonmagan xalq daraxt va qo'y tilga kirib, buni tasdiqlagandan keyingina ishonishdi. Shahar tashqarisida namoz o'qiyotgan Yunus alayhissalomning yoniga borishib, uzr aytib, hurmat bilan shaharga olib kelishdi. Yunus alayhissalom ularga Allohning amrlarini o'rgatdi. Qavm yaxshilik va iymondan hech ayrilmadi. Yunus alayhissalom 83 yoshida Ninavoda ibodat qilayotgan holida vafot etdi.